Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda xotinini himoya qilib o'z onasini o'ldirgan o'g'ilga hukm o'qildi. Gruziyada deputatlar qonun loyihasi muhokamasi vaqtida mushlashdi. Putin Kremldan haydalishi taxmin qilinmoqda. Wagner rahbari Bahmutdagi rus pozitsiyasi xavf ostidaligini aytdi. Mirziyoyev Putin bilan telefonda nimalarni gaplashdi? Kiyev: Bahmut uchun janglar katta natijalarni keltirmoqda. AQShda Ukrainadagi mojaro qanday yakunlanishi haqida gapirib berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Kechasi mashinalarni bemalol ko'rishga yordam beruvchi Nightwave ko'zoynaklarimiz yetib keldi. Nightwave ko'zoynaklari bilan kecha-yu kunduz issiq va sovuq, quyoshli va bulutli ob-havoda ham o'zingizni erkin his eting. Narxi 99 ming so'm. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Gruziyada deputatlar qonun loyihasi muhokamasi vaqtida mushlashdi. Gruziya deputatlari xorijiy agentlar to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqish chog'ida mushlashdi. Bu haqda Gruziya Online xabar berdi. Qayd etilishicha, qo'mita raisi Andri Axanashvili va muxolifat deputatlari o'rtasida dastlab og'zaki janjallashuv bo'lgan. Bu janjal keyinchalik mushlashuvga aylanib ketgan. Vataning yo'q, kimning manfaatiga xizmat qilasan? Sening uying yo'q, senda davlatchilik hissi yo'q, deydi Axanashvili Strategiya Agmashini Beli partiyasi yetakchisi Georgiy Vashadzega. Barcha muxolifat deputatlari majlis zalini tark etishga majbur bo'lgan. Biz barcha muxolifat deputatlarini, jumladan ayollarni ham kuch bilan quvib chiqardik. Bino politsiya tomonidan o'ralgan, jurnalistlarga ruxsat berilmagan. Demak, qonun allaqachon ishlay boshlagan, deydi muxolifatchi deputat Yeka Herhuletsa jurnalistlarga. Qonun loyihalari muhokamasi bilan bir vaqtda parlamentga tutash hududda norozilik aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Namoyishchilar qonunning qabul qilinishiga qarshi. Parlamentda ko'pchilikni tashkil qiluvchi hukmron Gruziya orzusi partiyasi vakillari yangi qonun loyihasini qo'llab-quvvatlash niyatida ekanini bildirgan. Agar prezident Salome Zurabishvili veto qo'ysa, deputatlar uni yengib o'tishga harakat qilishlarini aytgan. Xotinini himoya qilib o'z onasini o'ldirgan o'g'ilga hukm o'qildi. Marg'ilon shahar sudida xotini va onasi o'rtasidagi janjalga aralashib, o'z onasining qotiliga aylangan 20 yashar yigitning ishi ko'rib chiqildi. Qotil 12 yilga qamaldi. Qayd etilishicha, hodisa Marg'ilon shahar Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida sodir bo'lgan. Qotilning ayoli marhum qaynonasi bilan tortishib qolgan. Yigit esa oilasini janjaldan xalos qilish maqsadida xotinini uydan olib chiqib ketmoqchi bo'lgan. Shunda ona va o'g'il o'rtasida ham kelishmovchilik chiqqan. Janjal natijasida o'g'il onasining chap yelkasiga bir marotaba pichoq sanchgan. Oqibatda ona vafot etgan. Mahalla faollarining ma'lum qilishicha, oila nizoli xonadonlardan bo'lgan. Ona va o'g'il o'rtasida azaldan kelishmovchilik bo'lib kelgan. Fojiadan bir necha kun oldin sudlanuvchi oilasida ham farzand dunyoga kelgan. Sud hukmi bilan o'z onasining qotiliga aylangan o'g'ilga 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Sudlanuvchi kasal otasi, 2 nafar ukasi va yosh farzandi borligi sabab jazoni yengillatish umidida apellyatsiya sudiga murojaat qilgan. Biroq sud uning shikoyatini rad etgan va hukm o'zgarishsiz qolgan. Kiyev: Bahmut uchun janglar katta natijalarni keltirmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy kechki video murojaatida Bahmut uchun janglar urush davridagi eng katta natijalardan birini berayotganini ma'lum qildi. U Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Valeriy Zalujniyga Donetsk viloyatining ushbu shahrida yigitlarga yordam berish uchun tegishli kuchlarni topish zarurligini ta'kidladi. Oliy qo'mondonlik shtabining 6 mart kuni bo'lib o'tgan yig'ilishida Bahmut mudofaasini davom ettirish va shahardagi pozitsiyalarni mustahkamlash to'g'risida qaror qabul qilindi. Aksariyat g'arb harbiy ekspertlarining fikricha, Bahmutni ushlab turish yoki boy berish urushning borishi uchun strategik ahamiyatga ega emas. Zalujniy hamda Donbassdagi guruh rahbari, Xortitsa qo'shinlar tezkor strategik guruhi qo'mondoni Aleksandr Sirskiy Ukraina prezidentining shu haqdagi savoliga javoban Bahmut mudofaasini davom ettirish kerakligini qayd etishgan. Ular mudofa amaliyotini davom ettirish va Bahmutdagi pozitsiyalarimizni yanada mustahkamlash tarafdori ekanini bildirishdi, deya xabar bergan Ukraina prezidenti ofisi matbuot xizmati. Xabarda Zalujniy va Sirskiydan qandaydir iqtibos keltirilmagan. Ukraina prezidenti ofisi bu xabarni Germaniyaning Bild tabloidida Zelenskiy va Zalujniy o'rtasida Bahmut bo'yicha pozitsiyalardagi kelishmovchiliklar haqida chiqqan xabar ortidan tarqatdi. Nemis nashrining Kiyevdagi manbasiga ko'ra, Zalujniy bir necha hafta oldin taktik sabablarga ko'ra Bahmutdan ketish haqida o'ylab ko'rishni taklif etgan. Zelenskiy esa uni mudofaani saqlab qolishga chaqirgan. Putin Kremldan haydalishi
bo'lishi taxmin qilinmoqda. Britaniya bosh shtabining sobiq rahbari, general Richard Dannett, agar Ukrainaning qarshi hujumi muvaffaqiyatli yakunlanib, Rossiya armiyasi qulasa, Vladimir Putin Kremldan haydalishi mumkin ekanini aytdi. Bu haqda Sky News xabar berdi. Qayd etilishicha, Ukraina harbiylari yoz oylarida ittifoqchilardan texnika hamda o'q-dorilarni olgan holda muvaffaqiyatli qarshi hujumni o'tkazishi mumkin. Bunday holat jang maydonida hal qiluvchi natijaga erishishning real imkoni bo'ladi. Rossiya armiyasiga frontning ma'lum nuqtalarida berilgan bir nechta hal qiluvchi zarbalar rus armiyasining ruhiyatini buzadi. Ukraina kuchlari butun jang maydonida rus armiyasiga qarshi qaqshatqich zarba berishi shart emas. Shunchaki Rossiyani yetarlicha askarlarni yo'qotganiga ishontirish kerak. Shunda ular mag'lub bo'ladi, deydi general Richard Dannett. Generalning fikricha, Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushi 2023 yilda yakunlanishi uchun g'arb yetarlicha harakat qilmagan. Biroq mojarodan norozi rus generallari Vladimir Putinni Kremldan haydab yuborishi mumkinligini ta'kidlagan. Agar Ukrainaning qarshi hujumi kerakli darajada yaxshi rejalashtirilib, qo'llab-quvvatlansa va amalga oshsa, Putin o'z-o'zidan yetarlicha qarorlar qabul qila olmaydi. Agar uning armiyasi parchalansa, Putinning o'zi ham Kremldan chiqarib yuborilishi ehtimoldan xoli emas, deydi u. Shuningdek, general Putinning o'rniga kim kelishini bashorat qila olmasligini bildirgan. Biroq Rossiyada ayni paytdagi eng norozi bo'lgan qatlam bu generallar ekanini qayd etgan. Eslatib o'tamiz, oldinroq Rossiyaning Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigojin agar uning qo'shinlari Bahmutdan chekinsa, butun front qulab tushishini aytgandi. AQShda Ukrainadagi mojaro qanday yakunlanishi haqida gapirib berishdi. Ukraina harbiy mag'lubiyatidan so'ng AQSh darhol Vladimir Zelenskiy va uning jamoasidan voz kechib, ular mamlakatga olib kelgan barcha dahshatlarni unutishga harakat qiladi, dedi Pentagon rahbarining sobiq maslahatchisi polkovnik Douglas MacGregor. Amerikalik jurnalist Steven Gardnerga bergan intervyu YouTube'da chop etilgan. Kiyev armiyasi jang maydonida g'alaba qozona oladimi degan savolga mutaxassis rad javobini berdi. Kiyev ehtimol bu haqda oxirgi bo'lib biladi va unga hech qanday ta'sir o'tkaza olmaydi. Amerikaliklar Vietnamdan so'ng qilgan ishni yana qilishadi. Biz qolgan texnikani Janubiy Xitoy dengizida tashlab ketdik. Nazarimizda ular arzimagan pul turgan. Qochib ketdik va buni boshqa hech kim esga olmadi, dedi MacGregor. Uning so'zlariga ko'ra, AQSh havo va dengiz derjava sifatida agar vaziyat ularning foydasiga hal bo'lmasa, doim samolyot yoki kemaga o'tirib uyiga qaytish imkoniyatiga ega. Iroq va Afg'onistondagi harbiy yurishlar tarixiga to'xtalar ekan, polkovnik amerikaliklarning xotirasi juda qisqa ekanligini va ular tezda Ukraina mavzusidan boshqa yangiliklarga o'tishlari mumkinligini eslatdi. Orol dengizi sathi qariyb yarim metrga ko'tarildi. Orol dengizi sathi qariyb yarim metrgacha ko'tarildi. Bu haqda Qozog'istonning Qizil O'rda viloyati hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Orol Sirdaryo havza inspeksiyasi boshlig'i Zeynulla Kastaganovning ma'lum qilishicha, bugungi kunga qadar shimoliy Orol dengizida to'plangan suv hajmi 27 milliard kub metrdan 18,5 milliard kub metrgacha. Suv sathi esa 40.42 mbbgacha pasaygan edi. Biroq 2022 yilning oktyabr hozirgi kunga qadar dengiz sathi 40.90 mbc yoki 48 santimetrgacha ko'tarilgan. To'plangan suv hajmi esa 19.7 milliard kub metrni tashkil qilgan. O'tgan yili Orol dengiziga 816 million kub metr suv kelib tushgan. Xususan birgina 2023 yilning dastlabki 2 oyida 803 million kub metr quyildi. Wagner rahbari Bahmutdagi rus pozitsiyasi xavf ostidaligini aytdi. Rossiyaning Wagner yollanma qo'shinlari rahbari Yevgeniy Prigojin, agar uning qo'shinlari o'q-dorilar bilan ta'minlanmasa, Ukraina sharqidagi Bahmut shahri atrofidagi Rossiyaning pozitsiyasi xavf ostida qolish haqida ogohlantirdi. Prigojinning aytishicha, agar uning kuchlari fevral oyida Moskva tomonidan va'da qilingan o'q-dorilarni olmasa, Bahmut yaqinidagi Rossiyaning front chizig'i qulashi mumkin. Hozircha biz sababini aniqlashga harakat qilmoqdamiz. Bu oddiy byurokratiya yoki xiyonatmi? Deydi Prigojin o'q-dorilar yo'qligiga ishora qilib. Ta'kidlash joizki, yollanma qo'shin boshlig'i muntazam ravishda Rossiya mudofaa kuchlarining yuqori darajali generallarini tanqid qilib keladi. Joriy yilning fevral oyida ham u mudofaa vaziri Sergey Shoygu va boshqalarni o'z odamlariga o'q-dorilar yetkazib bermagani uchun xiyonatda ayblagan. 4 mart kuni orkestr Wagner Telegram kanalida e'lon qilingan qariyb 4 daqiqalik videoda esa Prigojin agar Rossiya urushda mag'lub bo'lsa, hukumat uning qo'shinlarini aybdor qilib qo'ymoqchi ekanidan xavotirda ekanini aytgan. Agar Wagner hozir Bahmutdan chekinsa, butun front qulab tushadi. Vaziyat Rossiya manfaatlarini himoya qiladigan barcha harbiy tuzilmalar uchun yoqimli bo'lmaydi, deydi Prigojin.
Mirziyoyev Putin bilan telefonda nimalarni gaplashdi? 6-mart kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Bu haqda O'zbekiston prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, ikki tomonlama munosabatlar kun tartibining dolzarb jihatlari yuzasidan fikr almashilgan. Tovar ayirboshlashning o'sish sur'atlarini qo'llab-quvvatlash, ikki mamlakatning yetakchi kompaniya va korxonalari ishtirokida iqtisodiyotning turli tarmoqlarida investitsiya loyihalari ilgari surish va sanoat kooperatsiyasini kengaytirish masalalari muhokama qilingan. Hududlar aro hamkorlikni yanada rivojlantirish, madaniy-gumanitar almashinuvni faollashtirishga alohida e'tibor qaratilgan. Davlat rahbarlari mintaqaviy sheriklik masalalarini ham ko'rib chiqqani aytilmoqda.